Assalomu alaykum hammaga, uzoq yaqindagilar va musofirdagilar, hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar, hammangiz yaxshimisizlar, sog' omon yuribsizlarmi, sog'liqlaringiz yaxshimi? Bugun 23 noyabr 2025 yil, yakshanba, ya'ni bozor kuni. Xorazmchasini aytganda, bugun plov pishirjakman, oddiygina qilib, xorazmcha. Bismillohi rohmanir rohim deb qizib turgan qozonimizga hamma vaqtida shu 1 kilo zira qilayotirman. Shuning uchun 2 cho'mich yo bo'lmasa 2,5 cho'mich, endi baringay istasangiz o'lmasin. Sizlar hamisha 1 kilo lazira 3 cho'mich yog' bo'ladi deysizlar, ko'pchilik aytadi shuni. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Shunday bo'lsada, man dom bir yog'li plovni yoqtirmaganim uchun hozir shuning uchun 2,5 cho'mich, shu 2 cho'mich bo'ladi manga. Shundan kelib chiqib aytayotirman. Sizlar o'zlaringizni xohishlaringizga, tablaringizga qarab, albatta, yog'ini kamaytirib, ko'paytirib olishlaringiz mumkin. Xullas, yog'ni qizdirib olamiz. Qizitmaykan deb ko'rib, qizibdi yog'. Endi 300-400 gramm mol go'shtini solib qovurib olamiz. Bismillah. Yaxshilab qizartirib qovurib olamiz. Go'sht qovurilgandan keyin bir dona to'g'ralgan piyozni solib, buni ham qovurib olamiz go'sht bilan birgalikda. Oqshom tayyor bo'lgan 3 kunlik pomidor bilan yeyish uchun, pomidor salati bilan shunga bugun plov qiling dedim. Bo'lmasa o'zi ko'p vaqtdan bor quyuq ovqat ko'p bo'lib turgani uchun suyuq bugun sho'rva qiljak edim. Keyin pomidor salat yodimga tushdida, yaxshisi plov pishirganim yaxshiroq ekan deb o'ylab, bugun xudo xohlasa, nasib qilsa, shu salat bilan yemakka plov pishiryapman, Allohim o'zi nasib qilsa. Ina, piyozni ham qovurib olamiz yaxshilab. Piyozni ham go'sht bilan qovurib oldik. Endi 3 dona gashirni to'g'rab oldim, xorazmcha aytib. 3 dona gashirni ham solib beramiz. Buni ham qovurib olamiz endi. Hozir birisi tarelkada qolib ketdi. Endi hamma vaqtida aytib turganimdek, videorolik balkim ertang chiqib qolar, hozir bugun bozor emasku, birinchi kun deb aytib yurmaysizlar. Nechun desa, har bir videorolik internet sababli bir kunda yuklanib turibdi. Shundan kelib chiqib aytyapman, balkim bugun ovqat pishgan so'ng kechda yuklanib qolar shu, endi ko'ramizda. Ina, yaxshilab qovurib olamiz endi gashirni. Gashir bitta qovurila keldi. Endi bir bosh chesnokni bo'lib oldim, sababi chesnok uncha yaxshi emas edi. Keyin bir dona ajji burch, qalampir munchoq solib beramiz. Kishmish samajakman, uyda qolmabdi sababi. Ta'blaringizga ko'ra solaverasizlar agar uylaringizda bo'lsa. Keyin bir qoshiq duz solamiz. Mana, yaxshilab aralashtirib qovurishda davom qilamiz. Hurmatli obunachilarimiz, hozir duzni solib aralashtirib turganimda telefon o'chib qoldi, sababi qizib ketdi ekan bu qozon, yanida issiq baribir. Shuni aytib o'tayotirman, duz solgandan keyin, shu narsalarni solgandan keyin gashti piyozni qovurib oldik oddiy. Endi bo'lsa 1 kilo nazir burinchimizni 3 marta yuvib oldim. Bismillohi rohmanir rohim deb endi burinchimizni ham solamiz. Suvni qaynatib qo'yibman, oldindan hamisha qaynataman. Keyin tekizlab olamiz, teyini ochamiz. Qaysidir nada yozibdi ekanlar, plov pishirganimda boshqa burunchdan pishirsangiz bo'lmaymi deb. Endi boshqa burunchdan pishirsam bo'ladi. Hamma guruchdan pishirsa bo'ladi. Biz endi bu yerda ladira o'rganganimiz uchun, shuning uchun shu nadan, lazer buruchdan pishiraman hamisha. Devzira burunchini unchalik pishirishni bilmayman, shuning uchun pishirmayman. Keyin yana nechik burunchlar desam, Xorazmni Nukus burunchi bu yerda yo'q. Alanga bor. Alangadan ham ko'ra shu lazerni yaxshi ko'raman. Bilmadimki manichik. Tablaringizga qarab sizlar ham xohlagan burunchdan foydalanish mumkin. Endi bir qoshiqni do'ldirmay duz solamiz ustidan. Zira solsangiz ham bo'lar edi dedilar. Zira hamma vaqtida aytib o'taman. Farzandlarim unchalik zirani isini yoqtirmaydilar, o'zim yaxshi ko'raman. Endi bir barmoq bo'g'imida suv solamiz. Va yaxshilab qaynatib olamiz. Guruchni iloji boricha shu ola qaynatmaslik kerak-ku. Ina. Hozir qo'limni sirib qo'yaylik, yana ozgina solamiz o'xshaydi. Ina. Endi qaynashini kutamiz, hamma yeri bir xil bo'lib. Ovqat ham qaynab chiqdi endi. Isho'ri bir qaynamay turibdi hozir. Shu aytamanku, iloji bo'lsa shu guruchni a'lo qaynatmasak, qolganini amallaymiz. Mana bu ham qaynab boshladi. Bambamni taxlab chakib guruchlarni xullas hammasini bir qaynatib olamiz. Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, sizlar yakshanba kuni nima pishirdingizlar? Kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Sana ne bize ne ovqat pishirganimizni deysizlar. Sababi men ko'rsatib turibman-ku. Sizlar ham ne ovqat pishirganimni, sizlar ham meni oilam bo'lgandan keyin, kanalimiz основной ovqat temasida bo'lgandan keyin shuni so'radim-da, endi bir haddim sig'ib. Duzini ko'rdim, duzi yaxshi. Shunda esa suv qaynagandan keyin duzini bir ko'rasizlar. Agar duzi kam bo'lsa, solib yarasizlar. Ko'p bo'lsa hamma vaqtda deyin kartoshka ko'masizlar. Hozir telefon kelib turibdi. Mana buruncham suvini chekyapti. Hamma yerini yaxshi qaynatib oldik. Baland olovda burun suvini chekincha qaynatib olamiz. Endi pulovimizni burunchini bir joyga yenglaymiz, xohlasangiz, xohlamasangiz yo'q. Teyini qaytaramiz. Mana. O'rtasini bir achamizdan pasaytirib damini bosamiz endi. 20 minutmi, 15 minutmi damini bosib qo'yamizdan har 5 minutdan qopqoqini sirqib turamiz. Mana. Hurmatli obunachilarimiz, 20 minutdan o'tib, mana ovqatimiz tayyor bo'ldi. Endi Bismillahirrohmanirrohim deymizdan ovqatimizni yuzini oz aralashtirib, yuz oshi dollari olib beramiz. Hammani uyida bor o'xshaydi, ko'pchilikning uyida yuz oshi dollar. Gashirli ham dollar. Bizani uydan bor shunday birisi. Birga yashirib o'tsam bo'lmaydi hozir shu yerda ozgina. Shuning uchun mazali bo'ladi nasi. Bismillah. Gashiri bilan desam ham yo'q, paydosi yo'q. Yemajak odam yemaydi don. Endi tegi bilan birgalikda aralashtiramiz. Hozir idishimizni olamiz. Go'shtlarni alohida. Chesnoklarini aytib o'tgandim, chesnoklari seli emas, butun emas. Plov yaxshi ko'radigan odam kunda plov yesam bezor bo'lmaydi sira. Ha, yaxshini burcham topildi. Bizani uyda akasi shuningdek kunda plov yesam bezor bo'lmaydilar. Shunga aytamanku, hazillashib ham mohiyat emas. U yonda ishlashingiz kerak. U yonda ustalar kunda plov beradilar. Deb hazillashib qo'yaman. Va bizlar o'zbek xalqimiz yaxshidan mehmondo'st xalq. Yana solib olamiz esa idishimizni. Isi mazali bo'lib turibdi, ta'mini bilmaymiz, ta'mini ko'rmadim. Hozir endi akasi bilan birgalikda ko'ramiz. Xudo xolasa. Hozir yog'li yerlarini ham solib olay. Ozgina teni yopishchak bo'libmi? Boshda qarasam teni dama bosganimda jalroq qo'yibman ekan. Boshqa ish bilan bo'lib ketaverdim. Keyin kelib qarasam shundan turibdi ekan, shundan aytaman. Keyin qaytardim. Shunda bitta teyin olib ketajakman. Yana endi ustlarına go'shtlarni qo'yib olamiz. Yana ovqatimizni suzib, dasturxonimizga tortdik. Endi akasi bilan birgalikda hamma vaqtning ta'mini ko'ramiz. Oling akasasi. Ha. Yana pomidorlarimizni ham 3 kunlik pomidorlarimiz. Shular bilan birgalikda hozir kesib-kesib bo'lib beraman. Tulp. Rossiyaning tulpi, lekin Margilanskiy deb yozib qo'yadi hamma vaqt. Bilamiz endi. Xudo biladi. Ha, tuxumi shamanga, yaxshi. Nedangan bo'lsam. Qalingasi boshlab bering akasi. Keyin akasi LDSlari yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Nechuk bo'pti? Mazali bo'pti. Dim maza bo'ptimi? Alingasi etidan, tulp bilan. Hurmatli obunachilarimiz, shu yerda yana hamma vaqtda video rolikimizni yakunlaymiz. Bizlarga yoqimli ishtaha, sizlarga hamma vaqtda sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Uzoq yaqindagilar sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Musofirdagilar kesalaringizga dollarlar, yevrolar tilab qolaman. Hamisha Allohim panohida bo'lgaysizlar, hamisha sog' omon bo'lgaysizlar. Allohim o'zi hammangizni o'z hollaringizga tashlab qo'ymasin. Sog' bo'ling, baringizga shukr.